Assalomu alaykum. Kodoz uchun maxsus Spring Res darslariga xush kelibsiz. Yamirman, assalomu alaykumlar. Sizlarni Spring Res darslarida ko'rib turganimdan bog'otda xursandman. Bugun sizlar bilan xudo xohlasa, bitta studentni IDsi bo'yicha qidirib topib, return qiladigan API'ni yozamiz. Ya'ni o'tgan darslarda sizlar bilan mana shu API'ni yozgan edik, ya'ni API deganda mana shu metodni yozgan edik va u metod bizda barcha studentlarni ro'yxatini return qilar edi. Endi kenglar biz o'sha bitta API yozaylikki, unga shu studentni IDsini jo'natsak, aynan shu studentni topib, u return qilsin. Tushunarli bo'ldi. Demak, o'shani yozishni boshlaymiz. Demak, oddigina metod yozaman va u bizda student dito return qiladi. Get by ID deb nomlab qo'ydim. Get by ID deb nomlab qo'ydik va o'sha studentni IDsi metodga keladi va biz shu nimani ichida ot kursi nima edi? Metodni ichida ro'yxatda aylanib IDsi bo'yicha o'sha studentni topib olamiz va IDsi shunga teng bo'lgan studentni return qilamiz. Dito get ID deb equals deb ID deb yozganmiz. Ya'ni IDsi mana shunga teng bo'lgan studentni qidiryapmiz. Agar IDsi haqiqatdan shunga teng bo'lsa, return dito deb yozib qo'yamiz. Agar IDsi umuman unga teng bo'lmasa, null return qilamiz. Ya'ni umuman o'sha student topilmasa, ya'ni biror marta ham ifning ichiga kirmasa, biz mana bu joyda run return qilamiz. Bu mana shu forni oddigina shu hozirgi taskni oddigina forda ishlangan varianti bo'ldi. Va hokazo. O'ylamanki, bu tushunarli bo'ldi, qiyin emas. Ya'ni studentlarning ro'yxatini aylanib turib, o'sha ditolarni IDsini solishtiryapmiz kelgan IDga. Agar teng bo'lsa, demak o'sha dito bizniki va o'sha ditoni return qilyapmiz. Bu metoddan metodga barcha murojaat qila olishligi uchun buni request mapping orqali biz, demak, mana ikkitasini yozib qo'yib, slash qilib, masalan, by ID deb yozib turamizda. Endi by ID deb yozib qo'ysak, mayli, boraversin, shunaqa yozamiz va yana bitta slash qo'yamizda IDsini shu URLdan berib yuboradigan qilamiz. Ya'ni by ID degan URL bo'ladi. Masalan, mana bunaqa URL bo'ladi. By ID deb va mana bu joyda uning shu IDsi berib yuboriladi. Tushundingizmi, mana shu UIDda yozilgan mana shu ID bor, o'sha IDni berib yuboradi va o'sha IDsi shunga teng bo'lgan studentni topib, biz return qilib yuboryapmiz. Va biz mana bir nima yozishimiz kerak? Pass variable qilib eID deb yozib qo'ysak bo'ldi. Ya'ni mana shu o'zgaruvchining nomi mana shu o'zgaruvchi bilan bir xil bo'lishi kerak. Mana bu bizning shu metodga keladigan parametrning nomi xolos. Ya'ni biz URL da berib yuborgan mana shu qiymatimiz olinadi va mana shu o'zgaruvchiga joylanadi va hokazo. Bo'lt mana shu API'ni o'zini taqib qo'ydik. Endi buni biz sizlar bilan bismillohda bir ishlatib ko'rsak. Demak, ishlatamiz. Xo'p, bizda hozir har gal dasturni qayta ishlatgan paytimiz mana bu studentlar qayta generatsiya qilinib yoziladi, ya'ni ularga yangi bitta IDlar beriladi. Demak, mana dastur ishga tushdi. Biz oldin mana shu getAll metodiga murojaat qilamiz. U bizga o'sha barcha studentlarni return qiladi va biz getoldan keyingi getByID degan metodga murojaat qilamiz va unga mana shu deylik alishni IDsini berib yuboramiz. Masalan, mana shu joyda student byID degan metodi bor edi, slash qo'ydimda i mana shu nimani studentni IDsini joylashtirdimda tirsalatib yubordim. Mana bizga o'sha studentning qiymatini olib keldik, ma'lumotlarini olib keldik. Aynan IDsi shu biz so'ragan studentning ma'lumotlarini olib keldi. Masalan, bu yerda kenglar toshbatni ko'rsak, mana toshbatni IDsini olamiz. Va URLda o'sha toshbatni IDsini berib yuboramiz. Mana. Bismillah deb enterni bossak, mana bizda o'sha pikki-pikki holat. Va hokazo. Demak, bugun sizlar bilan xudo xohlasa mana IDsi bo'yicha studentni topib, return qiladigan metodni yaratib qo'ydik. Xo'p, endi keyingi darsda xudo xohlasa studentni yaratadigan API'larni yozishni boshlaymiz va hokazo. Demak, keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain.